Hammaga assalomu alaykum, do'stlar. Siz bilan Aytuvchi Hayber. Men bugun sizlar bilan Morfixni uxlataman. Uxlataman deyman, o'qitaman. Ana bu yerda kurs joyi bor. Bo'pti. Men birinchi Morfix nima qilayotganini ko'rishim kerak. Birinchi kursga borishim kerak. Kursga ketdim. O'zi Morfixni uxlatadigan menman-ku. Uxlatadigan emas, zo'r qiladigan. Nanay, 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 nanay. Do'stlar, bugun men kursga berishim kerak edi. Qani soatimni qaraychi, soatim, soat, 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 soat. Soat kech erta ekan. Men tez maktabimga borishim kerak, kursga borishim kerak. Ichim sinib qoldimi? Ha, mayli, mayli. Ya kech tushib qolganmi? Yo kech tushib qolibdi. Mayli, qorong'ida ham dars o'taveramiz. Unga uhu. Qani kurs. Kurs qani? Kurs qani, kurs? Men o'tishga ket. Kursni topdim. Do'stlar, mana Morfix ham keldi. O'zingiz ko'rdingiz bu jinniligini. Bo'pti. Morfix qorong'i tushgan. Uxlashimiz kerak. Ey Morfix. Ha. Bugun men sen bilan countable and uncountable degan mavzuni o'taman. Sanaladigan va sanalmaydigan otlar. Bo'pti. Bilaman. Masalan, Morfix bu sanalmaydi, chunki sen otsan. Men sanalaman men, sanalaman. Nechtasan? Bitta. Masalan, daraxtlar. Daraxtlar ingliz tilida tree deyiladi va unga oxirisiga e bilan tugagani uchun e bilan oxirisiga s harfi qo'yiladi. S harfi do'stlar yozib qo'ya. Mana. Va lekin amalakiga hozir to'xtab turib bir jonzot yetishmayapti. Mana bu skelet sanalmaysan, oshna. Nega? Ha, nega men sanalmayman? Chunki sening avlodlaring ko'p. Mana bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. Mana bu zombi ham sanalmaydi, illaja sanaladi. Ey, ey, qo'y yoqqa. Bu yoqqa kel. Zombi uchib turibdi. Zombi uchyapti. Nega meni qishloqlarga tegyapsan? Yo'q, zombi uchyapti. O'ldirdim kaltaklab. Zombi uchyapti. Creeper. Creeper ham sanalmaydi. Sanaladi, creeper ham sanaladi. Cho'chqa. Cho'chqa sanaladi. Ammo lekin biz yung oladigan hayvonlar, bu yoqqa kel. Darsdan qochma. Men ham dars o'tganim deydi. Mana buchi, mana bu, mana bu, mana bu. Nima? Qo'limdagi. Qo'lingdagi sanalmaydi. Mana buchi. Sword. Sanaladi. Bet, abet sanaladi. Ruchka. Stick sanaladi, ruchka sanaladi. Damlamayam sanaladi. Choy dey. Bu choy, choy sanalmaydi. Nega sanalmaydi choy? O'shanga u gramlanadi. Bo'pti, Morfix, darsimiz shulardan iborat edi, ammo lekin senga bir narsani arsa qilay. Sheep. Qochdim darsdan. Darsdan qochdim. Darsdan qochdim. Morfix darsdan qochdi. Bo'pti, do'stlar. Endi Morfix vazifani bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. Mana keldi. Sheep va fish eng ko'plik yashaydigan sheep va fish bo'ladi. Bo'pti, vazifani yozib beray. Toshga yozmayman-ku, biz qadimgi odamlar emasmiz. Qani, shunaqa papirimga yozib bering. Ke. Shunda qo'lingda tursa, yozib beraman. Bo'ldi, yozib berdim. Ketaver. O'tirib turing. Mushuk? Mushuk. Men mushuk emasman. Men sizning tushingizdaman. Orqamdan yuring. Hop, hop, hop. Hayır. Mayli, uxlay qolay, uxlay qolay, uxlay qolay. Uxlay qolay, jimgina boshlaydi. Men Hyperga mana bu зажигалка va mana bu TNT orqali uyni portlatib yuboraman. Chunki u meni kecha xafa qildi. Kechiring, yotog'im ham qo'limdan tushib ketdi. Men endi uning tomiga o'rnatishim kerak. Hozir uyini topib olsam. Mana men uchib chiqdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yetishib ketdim. Yana tushib ketdim. Do'stlar, mana portlatib bularni keyin video oxirida. Mani uyimga o'tmasa bo'ldi. Endi kursga ketdik. Men kursga keldim va uning orqasiga bomba qo'yaman. Mana bu yerni kecha Hyper yangilagan. Men sindirib qo'ydim. Bo'ldi. Endi esa shunchaki darsga erta kelgan odamlarga o'xshab o'tiraman. Boshqatdan keling. Qo'rqitasiz meni. Siz qo'rqitdingiz. Naqa yo'talib kirmayapsizmi? Qo'rqib ketdim. Ufta vazifalarni qildingmi? Qildim. Qanday ko'rsatchi? Hozir. Hozir. Soatingni maqtama, menda ham bo'lmani. Hozir. Uxlash payti emas, lekin mana shu uyni qo'yib qo'y. Bo'ldi. Mana sizga bo'lim kitob emas, ya papirmi qo'yib qoldi. Mana papiri, uyga vazifa. O'zingiz tekshirib baho qo'yasiz. Chatdan yozib yuborasiz bahoni. Yozmabman. Yozdim. Yo'q, nima kelmaydi. Bo'pti. Qizil narsa ko'rib qoldim. Mayli, e'tibor bermayman. E'tibor bermayman. Ora zombi nimadir qo'yibdi. Bo'pti, Morfixni bir pas xurpish qilib olay, xurpish. Do'stlar, men endi Hyperni portlatib yuboraman. Ha, nimadir jiziryapti. Nima? Yo'q. Do'stlar, bugungi video juda ham qisqa bo'lib qoldi. Endi bu videoning keyingi qismini 15 ta likedan keyin ko'rasizlar. Sizlar bilan Hyper edi. Xayr. Turinglar, videoni qo'ying. Do'stlar, videoimni ko'rdingiz. Endi iltimos obuna bo'lib qo'yinglar. Mana shu raqamga yetaylik, iltimos. Do'stlar, video juda ham qiziq bo'lgandir. Oxirida obuna tugmachasini bosib qo'yinglar. Men mana shu raqamga ozgina qoldim. Yana 6 dona obunachi. Men 60 taga. Morfix ham 60 taga ozgina qoldi. Men esa 70 taga ozgina qoldim. Do'stlar, shu fatoni ko'nglimga pichoq tiqdi. To'g'irlash uchun kelinglar, podpiskani bosib qo'yamiz. Men seni bo'g'aman. Like'ni ham bosinglar. Sizlar bilan Hyper edi, Hyper bo'lib qolaydi. To'xtanglar, sizlarga o'ynab beraman.